Ayni paytda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining 24-yalpi majlisi o'tkazilmoqda. Oliy Majlis Senatining majlislar zalida videokonferensiya aloqa shaklida o'tkazilayotgan yig'ilishda ijodiy jamoamiz ham ishtirok etmoqda va tafsilotlar bilan bizni tanishtirishga tayyor. Marhamat Tamila, efirdasiz. Рахмат студия Узбекистан Республикасы Олий Мажлис Сенатының 24-й ялпы мажлисы өз ішіні башлады. Айтыш лозымки 2 күн давам етадыген тадбір дайрасыда 18-та масала көріп чықылышы көзді тұтылген. Шулардан 9-тасы Узбекистан Республикасы қонунларыдыр. Умма олгенде бүгін сенаторлар томондан Узбекистан Республикасының Мехнат Кодексіні тастықлаш тұрыстаге. Нобанк кредит ташкілотлары ва микромолялаштырыш фаулияты тұрыстаге. Кибер xavfsizlik to'g'risidagi, organik mahsulotlar to'g'risidagi, reklama to'g'risidagi qonunlar ko'rib chiqilishi ko'zda tutilgan. Umuman olganda, mana shu 24-chi yalpi majlis doirasida ham bir qator masalalarni ham aytib o'tish lozim. Shulardan ombudsmanning 2021 yildagi faoliyati to'g'risidagi hisoboti. Shu bilan birga Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanining chegaralarini o'zgartirish va Ko'kdala tumanini tashkil etish to'g'risidagi. O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligining 2021 yildagi faoliyati to'g'risidagi axboroti va shu bilan birga ichki ishlar vazirining huquqbuzarliklarning oldini olish va ularning profilaktikasi holati to'g'risidagi 2021 yil yakuni bo'yicha axboroti tinglanishi ham ko'zda tutilgan. Mana bu tadbirni biz kuzatishda davom etyapmiz va ko'proq ma'lumotlarni sizni keyingi dasturlarimizga yetkazishga harakat qilamiz. Rahmat studiya. Oliy Majlis Senatining 24-yalpi majlisidan muxbirimiz Tamila Ikromova jonli reportajini taqdim etdi. Dasturimiz davom etadi.